Agar kimdir, meni ko'rib turganlardan kimdir Yaponiyaga kelish niyati bo'lsa, men tavsiya qilgan bo'lardim. O'zbekistondan yoki Tojikistondan kimdir kelmoqchi bo'lsa, Study Tokyoga murojaat qilsanglar, menimcha 100% hech narsa 100% bo'lmaydi. Xudo xohlasa 95% bular javob beradi. Men ishonaman. Rahmat. Biz uchun protsentni ham aytib o'r. Rahmat. Yaxshi bo'ldi. Endi bular bilan yaqinda intervyu oluvdik. Kecha. Hech narsa o'zgargani yo'qmi? Yo'q, o'zgarmaydi. Hammasi yaxshi. Xudo xohlasa. Plan universitet, magistratura to'g'ri. Magistratura emas, bizda. Yaxshi. Bo'ldi, bo'lmasa bugun nima bu tilaklaringiz bor? O'zbekistonliklarga duo qilib turibsizlarmi? Sizlar musofir, duolaringiz tezroq javob bo'ladi. Voy, eng yaxshi oy. Duo qilib niyat qilibdim. Kecha sensei, Dildora sensei tug'ilgan kunlar bo'ldi. Tabriklayman. Yana bir marta tabriklayman. Yana bir marta tabriklayman. Sog' bo'lsinlar boshimizga. Omadlar bo'lsin. Stadi Tokyoga kelib o'tdinglar. O'zlaringizni yangi yo'llar to'plasizlarga umiddaman. Rahmat. Mana oxirgi ishtirokchilardan bittasi. Alles, ismingiz, yoshingiz, qayerdansiz? Bizdan ham intervyu olinglar. Ha? Merik Master, Merik intervyu. Bilaman, bilaman. Boshqa tilda yana bir marta eshitdim. Ismim Samandar Salim. Setokoning Buxordagi filiali. Xo'chman. Buni biz O'zbekiston ko'radi-ya. Hayda, boshla, boshla. 1 2 3. Assalomu alaykum. Ismim Samandar Salim. Setokoning Buxordagi filialida o'qidim. Birinchi 2018-yil 1-avgustdan o'qishga bordim. 6 oy davomida o'qidim. U yerda Dildora sensei barcha o'sha o'rgatdilar, Yaponiyada kerak bo'ladigan barcha sohalarni hammasini o'rgatdilar. O'sha minnatdormiz. Mana hozir Yaponiyadamiz. Bugun Ibrohim akani sharofatlar bilan hammamiz yig'ildik. Akmal akani ham shu fursatdan foydalanib yaxshi paxta qo'yinglar Akmal akani. Barchasi Tokyo da ishlaydigan sensei. Kimdir mani eslatdi yig'lavordiga. Sensei bariga rahmat aytaman. O'zim Merik maktabda o'qiyman. Bitta gap aytaman. Bu yerda hech kimdan hech kimgina qilmaydi, hammasi o'zingizga bog'liq. O'zingiz harakat qilsangiz hamma narsa sizdir bo'ladi. Setokyo o'qinglar, kelinglar Yaponiyaga. Rahmat sizga. Bo'lmasa hozir endi sal kutamiz asosiy ovqatimiz tayyor bo'lishini. Bitta fotiha qilib keyin tanovul qilishga o'tamiz. Endi hech kim ro'za tutmagan, baribir ham endi sal nimasini qilsak, niyat qilsak yaxshi bo'lardi. Hop. Bu yerda nima bo'lyapti? Sizlar yaqin o'tamiz. Ha, bu yaqin o'tasizlar. Ha, to'ppa to'g'ri odam ko'p. Biroq vaqt assalomu alaykum. Ye, assalomu alaykum. Qalaysizlar? Siz kimsiz? Siz o'zingiz tanidingizlar anaqa. Shu Statoga talabasi qanday unutasiz? Bosh, yo'q, unutganimiz yo'q-ku. Endi tele tomoshabinlar sizni tanimaydi. Shuning uchun dunyoga o'zingizni tanishtiring. Men Sobirov Alisherman. Statoga o'qib, aprel oyida keldim Yaponiyaga. Qancha oy bo'ldi? Kelganimga? 1 yil bo'ldi, 1 yil. Yo, shu yaqinda Shupato keldim, Ibrohim aka. Bo'ldi, Shupato keldim. Hayot yaxshi, go'zal. Maslahat beraman, Statokada o'qinglar, kenglar, Statokaga zo'r. Qaysi maktabda o'qiyapsiz bu yerda? Bu yerda Seygan, Seygan Osaka. Yaxshimi o'qishi? Yaxshi, yotoqxonalari zo'r. Yotoqxonada turibman. Sensei ko'ryapsizmi, Go'zal sensei? Sensei bilan qarama-qarshi xonada turamiz. Begona bugun keladilar. Kelishlari kerak. Hozir kechroq ishlari bor ekan, kelishlari kerak. O'zingiz ish topdingiz? Ishim bor, hozir ishdan kelyapman. Ishdan kelyapman. Shunga qadar keladim. Kombinada, magazinda, sotuvchilik kasbida. Magazinda sotuvchilik. Darhol. Shunday. Til darajangiz balandmi deyman? Shunaqa ekan. Zo'r. Shunaqa. Endi nima bo'lmaysiz? O'zbekistonda hamma 10 dollardan oylik topasiz desam agar uncha ishonishmaydi. Shuncha o'zingiz ayting, qancha topasiz? Hozir baribir ishni boshlayotganim uchun kunduzi ishlayapman 10 dollardan. Yana keyingi haftadan nashnoy smenaga o'tishim kerak, kechki va oqshomgi ishga. Unda где-то taxminan 11,5 dollardan. Tushunarli. Ish qilib, hammasi rost ekanmi? Hammasi joyida. Shunday. Bizda ish topish qiyin emas.
Ha, majoy ish. Sal yarimta joyni olaylik. Bu yerda boshqa gastinchaning odamlari ham bor-da. Yarimta shu. Sizlar yarimta bo'lsa qolmaydi. O'zbekcha. Tak. Tixchamgina bo'lib o'tiramiz bolalar, chunki gastincha mehmonlariga futurimiz yetmasligi kerak. Давайте. O'tiringlar, o'tiringlar. Nimalarni olib o'tiringlar? O'tirib. Hozir.